ba'zi birlarni ko'rganmiz otalari qattiq ranjib yo bu bolam yaxshiemas yurish turishi yaxshi emas hattoki ota onasini uyiga kelmaydigan holatlarni lekin janozada talash aka ukalar qo'y so'yishda işte, vafotidan keyin talash janjal man qilaman ota onam qarzini man to'layman deb odamlarni oldida xo'ja ko'rsinga e talashadi tiriklikda qayoqda eding degan savolni bergimiz keladi bilamiz shu holatlarni guvohi bo'lib qolganmiz ayrimlarini zo'rg'a chidab janozani o'qib olamiz o'sha i̇şte janozadan keyin bo'ladigan holat ham xuddi shunday shuning uchun nima bo'lsa tiriklikda to'g'ri o'tgandan keyin ham oyoq osti qilinmaydi lekin qancha yaxshilik xayr infoq ehson ota onani tirikligida qilishligi kerak to'xtang mana buni yangisini kiying kalishingiz yirtilib qolibdi biz uyalamiz bosh ko'tara olmaymiz deb olib majburlab kiygizib qo'yish misol tariqasida aytyapmiz boshqa narsalar ham shu yeb ichishi boshqasi farzandlar ularni demak ta'minotiga mas'ul hisoblanadilar hattoki bu narsa qonunimizda ham belgilab qo'yildi farzand yoshlik chog'ida ota ona boqadi ota ona keksalik yoshiga yetganda bola chaqasi ularni boqishadilar aynan mana shu bu dinimizdan olingan narsa bu